O'zbeklarda ko'rdingmi osh, ko'tarma bosh degan ibora bor. Toshkentdagi osh markaziga mushtariylar xuddi shunday qilish uchun kelishadi. Osh markazi shaharning o'ziga xos go'shasi. Erta tongdanoq oshpazlar 5 ta ulkan qozonda osh tayyorlashga kirishadilar. Har bir qozonga 50 kilogramdan ko'proq guruch ketadi. Toshkent va O'zbekiston bo'ylab bu kabi palov markazlari ko'p. Lekin aytishlaricha xuddi mana shu markaz palovining mazasi va miqyosiga yetadigani boshqa yerda topilmaydi. Birinchi qozondagi palov esa soat 11 larga tayyor bo'ladi. Keyin har soatda bittadan qozonni ochishadi. Shu qadar ko'p miqdorda tayyorlangan bo'lsa ham, palov bir necha soatning ichida tugab ketadi. Bu yerda asosan ikki xil palov damlanadi. Birinchisi Toshkentcha to'y palovi. Ikkinchisi Farg'ona vodiysining devzira guruchidan qilinadigan palov. Aslida O'zbekiston bo'ylab har bir hududning o'ziga xos alohida palovi bor. Samarqand palovi Buxoronikidan, Farg'ona palovi Xorazmnikidan, Toshkent palovi Surxondaryonikidan farq qiladi. Taniqli olim Karim Mahmudov o'zbek taomlari haqida yozgan kitobida palovning 60 turi borligini aytib o'tgan. Palov haqidagi iboraning ikkinchi qismini esa aytmay qo'ya qolaylik. Toshkentdagi osh markaziga borib qolsangiz, bu yog'ini endi mushtariylardan eshitib qolarsiz.